Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlar hamda chorva ishqibozlar hamda Baraka savdo obunachilar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchug'oq qishloq. Ya'niki o'sha optimchi, arzonchi Otabek akamiz xonadonidamiz aka. Bugun sotiladigan zotli buqalar bor aka. Bugunda ham ozgina ozgina to'rt bosh aka. Sizlarga shular birma-bir ma'lumotlarni olib yetib veramiz akalar. Mehnatimiz qadrlagan holda bir donagina laykni bosib qo'yaverasizlar akalar. Unda qani boshladik. Assalomu alaykum, Otabek aka. Alaykum. Yashatvoy, yaxshimiz jiyan, masala yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Juma kunlar muborak bo'lsin jiyan. Hammaga juma muborak bo'lsin. To'rt bosh ekan, xudo xohlasa. To'rt bosh mana. Ikki boshi oq bosh, keyin fort bilan. Bittasi semental, bittasi angus смешанный. Birma-bir ma'lumotlarni berib o'tiramiz shularni. Bag'ini ko'rsatib turamiz. Qani bo'lmasa boshlardik. Qaysidan boshlaylik jiyan? Mana shu kichkinasidan boshlayveramiz. Mana akalar, angusga смешанный birinchi buqa. O'zlar ko'rib baho beraverasizlar akalar. Narxlarni ham o'ta yo'lda qilib berasa, Xudo xohlasa, narxlar yengil. Narxlarni yengil qilib beraman deb. Mana bu akalar. Mana Angus. angus tutamiz. Bo'ylari necha chiqadi buni? Bo'ylari 120 oshiq, 120 ga beraveramiz. Akalar, bo'ylari 120 oshiq, 120 ga berishaveradi akalar. Angusga смешанный o'ta порода si o'ta dahshatli akalar. Hamma Mana yerdan bu. Kelgan janavar. Yelkalaridan ko'ring. Mana akalar. Osmonadan. Bo'laman degan yerdan-da. Коробка lar ham o'ta jeydi. Endi narxi nechi pul buni? Oldi. Narxi Aytaverim. Qochirmang. 26 million so'm kam bor. Nechi pul o'tib berasiz 26 million so'm? 500 ming so'm o'tib bersam bo'ladimi? Bo'laveradi, bo'l. O'zlariga endi xayrini qilib berasiz. O'zlariga kelib gaplashaveramiz telefon qilsa yana. Gaplashaverasizlar akalar. Ekranni nomerga yozib qo'yamiz. WhatsApp, Telegram bor akalar. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana Доставка si qaygacha? Mana yurishlar. Vodiy bo'ylab qilib beramiz доставка sini. Доставка larni vodiy bo'ylab qilib beradi akalar. Bo'lmasa aloqaga chiqaverasizlar. Endi oqbosh ikkinchi buqa Greyfordga o'tiramiz akalar. Mana akalar, o'sha kutilgan oqbosh ikkinchi Greyford buqamiz aka. O'ta polvonni tonnaga yugurib boraman deganlarni akalar. Bo'ylari 1.30 плюс минус 1.25 tevasida akalar. Mana buqa. Mana akalar buqa. Loyda siqam ketyapti akalar. Vodiy eplab bo'lmayapti. Buqa mana o'ta Bolani polvondan yoraman akalar. degani, haqiqiy. Qoni tozasi. Oqbosh Greyford. Narxini aytib qo'ying buni. Narxi 30 million 500 ming so'm kam bor. 30 millionga beraverasizmi? 30 millioncha qo'shib beraveramiz. Qo'shadi ketaveradi. Mana akalar. Aloqa chiqarasizlar. Bemalol. Haqiqiy toza. Toza Greenford qo'ng'irida. Qani bo'lmasa uchinchi buqamizga o'taveramiz akalar. Mana akalar, sement olib qo'yamiz. To'rtinchisi. Mana akalar, uchinchi va to'rtinchi buqalarimiz. Bittasi semental, bittasi Greenfordga semental смешанный akalar mana. O'zdan ko'rib baho beraverasizlar. To'qol tuxumbosh deganlar. Tozasidan. Tozasidan. O'ta chempion. Akalar, eko bitta g'o'da yurgan ekan akalar mana. Qo'l o'ta chempion. Bo'ylari 1.30 плюс akalar. Mana semental. O'ta dahshatlarni ekan. Narxi nechi pul endi bularni, Otabek aka? Ikkalasiga 62 million so'm xayri bor o'tib beramiz. 62 million so'm xayri bor akalar, o'tib berishadi. Endi yakkaga bo'lsa akalar, плюс минус i bo'ladi albatta akalar. Bo'lmasa O'ziga qarab gaplashaveramiz uni. Aloqaga chiqaverasizlar akalar unda bemalol. 62 million so'm kami bor akalar. Olib kiraveramiz endi bularni. Hop. Mana bu akalar o'ta chempion edi. Voh, mashalloh aka. Buqani qaranglar akalar. O'ynab turganida. Qani bo'lmasa akalar, hammasini bittama-bitta chiqarib ko'rsatdik akalar, qo'ldan kelgancha. Endi hammasini bir joyga olaman deganlarga bitta zo'rlab narx qilib beradi, arzon qilib beradi Otabek akamiz o'zi. Nechi puldan qilib berasiz endi? Eshotboy jiyanimday. Mana bu uchtasiga 30 million 500 ming so'mdanga xayri bor. Aha. Uchoviga bittaga. Nechi pul qilib berasiz? Uchalasiga 30 milliondan qilib beraveramiz. Yana bir nima aytmoqchi. Baraka Endi ag'a savdoni xayri so'rab oladi ag'ini. O'zi o'zlariga o'tib berasan. O'zlariga o'tib beramiz ag'a. Mana aka. 30 million so'mdan ketaveradi akalar. O'zlariga bir nima o'tib beradi akalar. Mana shu. Bittasi Greenfordga semental смешанный, bittasi toza semental, bittasi toza Greenford akalar. Buni Angus narxini aytib o'tdik akalar mana. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchg'oq qishloq. Ya'ni o'sha оптом chi arzonchi akamiz Otabek akamiz xonadonida bo'ldik akalar. Videoni shu jetigacha ko'rgan bo'lsang, birdanagina laykni bosib, obuna tugmachalarini bosib, qo'llab-quvvatlab turaverasizlar akalar. Mana bu nomerlar. 91lik 685 78 89. Aloqa chiqarasizlar akalar, nomerlar ekranga yozib qo'yamiz, bemalol aloqa chiqarasizlar. Unda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.